Yaqinda 250 dollarlik kupyura muomalaga chiqariladi va unda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Donald Tramp tasviri aks etadi. Bu haqda mamlakat moliya vaziri Skott Bessent ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, ushbu kupyurani bosib chiqarishga ruxsat beruvchi qonun loyihasi tayyorlanmoqda. Moliya vazirining so'zlariga ko'ra, hozirda hech bir tirik inson Amerika valyutasida aks ettirilmasligi kerak va valyutada "Biz Xudoga ishonamiz" yozuvi bo'lishi shart. Ammo shunga qaramay, Kapitoliyda kupyurada tirik inson Donald Trampning surati bo'lishiga monelik qiluvchi qonun loyihasiga o'zgartirish kiritish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Agar ushbu qonun loyihasi tasdiqlanadigan bo'lsa, Tramp o'zining nomini tarixga katta-katta harflar bilan yozib qoldirgan bo'ladi. Bu hali hammasi emas. Bundan tashqari, prezident Tramp tavalludining 250 yilligi munosabati bilan 24 karatli oltin tangalarni dizayni ham tasdiqlangan. Demak, Donald Tramp tasviri nafaqat AQSH dollarida bo'ladi, balki tangalarda ham aks etadi. Ma'lumot qiziq bo'lgan bo'lsa, yurakchani bosib, tanishingizga yuborib qo'ying.